Nega endi oltin o'rdada O'zbekxonni aytmay kelishgan desiz, ruslardan cho'chiganligi uchun aytisholmagan. Mahmudjon Qozoqboyev yaqinda Toshkentda chop etilgan O'zbekxon oltin o'rda sirlari tarixiy romanning muallifi. Uning aytishicha, o'tgan asrda O'zbekxon tarixi yashirib kelingan. Bunga O'zbekxonning ruslar ustidan hukmronlik qilgani va islom dini oltin o'rdaning davlat dini deb joriy qilingani sabab deydi u. Chunki O'zbekxon Ivan Kalita deb turib Moskvani qo'liga topshirib butun rus shaharlaridan o'lponda u faqatgina o'zi yig'ib keladigan qilib sekin-sekin Moskvani ko'tarilishi hammasi O'zbekxonda xizmati ushidagi odamlar xizmati bilan bo'lgan. Mana bugungi kunda aytyapti, Kotelnikovani egallashib oldi butunlayla, u qoralar egallab oldi boshqa. Bu qoralarni qilgan xizmati juda katta. Tula shahrini bilasizmi? Tula shahrini O'zbekxonda xotini Tag Tugli xonim o'zini puliga qurdirgan. Qozoqboyev sovet davrida yozilgan kitoblarda ko'plab tarixiy voqealar, tarixiy shaxslar haqidagi ma'lumotlarning buzib ko'rsatilgani sabab eski manbalarni o'rganib, to'plagan ma'lumotlari asosida tarixiy roman yozishni boshlagan. O'zbekxon kitobini yozish uchun u 15 yil vaqt sarflagan. Nega endi hamma yo'q bo'lish kerak? Nima endi O'zbekxon degan kitob bo'lish kerak emas? Bu o'zi asosi men Shayboniyxon haqida yozmoqchi edim, lekin Shayboniyxonni haqidagi nimani yetkazish uchun oldin O'zbekxonni bitmasak bo'lmaydi. O'zbekxon bo'lish kerak ekan, O'zbekxonni tushunishimiz kerak ekan. Bu masalaga biroq qarattirmagan. U Moskvadan turib olib, har bitta odamni ilmiy ishini siz palonchi ilmiy ishni siz mana naqa qilasiz deb Moskvadan ular nima olgan, ruxsat olgan. Qanaqa qilib ular o'rganadi bu narsalarni, ayting? O'rgattirmagan. Manasni, haqiqiy Manasni kitobi, Majmuai Tavarix degan kitobdi. Majmuai Tavarix kitobini birinchi bandini tarjima qilgandan keyin Moskva ruxsat bermay qo'ygan. 2000-yinchi yili Qirg'iziston o'zi tarjima qildirib, hozir nimada Lelin o'sha kutubxonasida hozir 3 xil Majmuai Tavarix qildi, 3 xil varianti bor. Qirg'izistonning o'sh shahrida tug'ilgan Mahmudjon Qozoqboyev aslida rassomlik bo'yicha tahsil olgan, ammo keyinchalik u jurnalistika bilan shug'ullana boshlagan. Rassomlik sohasida ham, jurnalistikada ham u ko'proq tarixiy mavzularga qo'l urgan. Bugun yozayotgan kartinasi ham o'sh tarixi bilan bog'liq. O'shda mana bu yerda shaharni o'rdasi bo'lgan. Bu o'rdada keyinchalik Baranovda maktabi deb Ruskiy tuzemniy shkola mana shu yerda bo'lgan. Hozir bizda shokolad bozori deb qo'yamiz-ku. Ana shu joyda. Mana shu eng asosiy ko'cha ekan, hamma yoq shu yerdan o'tar ekan. Shuning uchun Alimbekdodga ham yo'lni bo'yiga qurgan. Va bu madrasaga bemalol o'tish uchun mana bu ko'prikda ko'prik nimalar aravalar o'tishi mumkin bo'lgan katta ko'prikni qurdirgan ekan. Uning aytishicha, bugungi kunda o'zbeklarda ham, qirg'iz va qozoq xalqida ham o'z tarixiga, xususan oltin o'rda merosi, oltin o'rda hollari bo'yicha ma'lumotga qiziqish ortgan. Oltin o'rda tarixi kerak bo'lsa o'zbeklarga ham, qirg'izlarga ham, qozoqlarga ham muhim. Biz o'zagimizni bir ekanligini bilishimiz kerak. Tushunyapsizmi? Biz hali uni o'rganmaganmiz. Uni men ilgari aytgandek, bizni o'rgattirmagan. Men o'z asarlarim orqali xalqimizning qudratini, birligimizni, o'zagimizning bir ekanini yodga solishni istadim, deydi yozuvchi. Tamburni nimadan tayyorlashar ekan? Tutdan tayyorlashar ekan-da, tutdan. Keyin tamburga o'sha nimasini, haligi torlarini o'zini uni ham ipakdan tayyorlar ekan. Shunda bir g'alati bir nima tashbih bor ekanda, bular ikkovi ajrashib ketib, keyin bular uchrashgan deganda, bizni xalqimizni nimasini oladigan bo'lsak, biz qayerdadir birga bo'lganmiz, keyin qaytib uchrashganmiz. Shunaqa bir joylari bor. Eslaysizmi, G'anijon Xolmatov aytardi, biz o'zgachaligimizni topib bo'ldik, endi o'zligimizni bir bo'lgan joylarimizni istashimiz kerak degan edi. Nimalarimiz yaqin? Ushunga biz nima urg'u berishimiz kerak. Bu bizni tariximizda yotibdi.